Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va sallatu ala rasulillah. O'zi oldingi darslarda chiqmay qolgan joylar yo'qmi? Tarjima qilyapganlar qiynalgan lug'atlarni o'rtaga tashlab hal qilyapsizlarmi yo? O'tgan dars. Bir joyi bitta ham borki. Ha. Shuni eshitib tarjima qilaman. Ha. 16-chi bet. Nechinchi bet? 16-chi bet. Hmm. Oxiriga qatordan oxiriga qoldingi qatordan. O'qing-chi. فقد أوجب عنه بأن محل الكلام حيث لا يترتب على الوقوع سهوا تشريع وأما ما حتى آخرجي أبزاس ما؟ آخرجي بأن محل الكلام 16 بيت ما؟ فقد أوجب ديان آخرجي أنا فقد أوجب عنه بأن محل الكلام حيث لا يترتب على الوقوع سهوا تشريع ها اللغوي يعطي كلام فإن التسليم منها عمدا حرام. تورت ركعتلك نمازلارنى إكي ركعتدا قصدان سلام بيروارش حرام. نبي صلى الله عليه وسلم دان بو قصدان صادر بومدى. نما بولدى؟ سهوان صادر بولدى. فقط أجيب عنه. بو معرادة ايتلدكى ديبتلر. بأن محل الكلام حيث لا يترتب على الوقوع سهوان تشريع. Amma ma yatratabu alayhi zalika fayajuz. Vaqi bo'lishligi, ya'ni sahvning, ya'ni adashishlikni vaqi bo'lishligi tartib topmaslik jihatidan masalan deylik, sahvam bo'lmaganda edi, mahalliy kalom uni tashriyligiga joriy bo'lardi. Qasdan qilganlarida mana payg'ambar alayhisalom qasdan qilsalar u shariat bo'lib qolardi. Chunki vahiy bo'lyapti, shariat joriy bo'lyapti. Biz qasdan qilsak harom u. Chunki shariatni buzayotgan bo'lib qolamiz. Payg'ambar alayhisalom qasdan qilsalar u nima bo'ladi? Tashriy bo'ladi. Ha? Endi va amma ma yatarattabu alayhi la yatarattabu alal wuqu'u sahwan agar sahwan tartib topmagan jihatdan qarasak tashriy bo'lardi u. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni payg'ambar alayhisalom uni esdan chiqarib qilmaganlarida u shariat bo'lib qolardi. Endi esdan chiqarib qilganlari jihatidan voqi bo'lishlik nima? Payg'ambar alayhisalomga nisbatan joiz, bashariy jihatdan. Tushunarlimi? Xo'p. Algina o'tganda bu yerdagi va min hada تعلم ما في هذه الأقوال التي حكاها السناوي ديجاندا نمان هذا تدري قد تجي كين جابك دلالة خلوم نشنش قطار بيو بيت باش ومن هذا تعلم ما في هذه الأقوال التي حكاها السناوي نعم شو جختان من شو جختان پیغمبر لردن السناوي حكاية قلجان قول لرگ كورا بلندكي Nam, ha. Hal bir, ya'ni Hanafiylar, Shofiiylar hammalari zallatni, kaboir, sag'oir nubuvvatdan oldin keyin voqi bo'lishligini joiz ekanligini aytishgan, deyapti. Namdan keyingi gap o'shani tasdiqlayapti, Isnaviyning gapini. Bo'g'ozda men ma'budda hardagi sifat bo'lib ketotmishmi? Va min hada tu'lamu. Ma fi hadhihi al-aqwal, ha, ha. Shunaqa. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. 4-chi darsimiz. Qayerdan qolgan edik? Kim o'qiydi? O'qing, bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Amma al-jawabu 'ala al-iqtida'i ath-thani wa huwa khawarimul sadadi. Umuri kulliha kas-sahwi wa nisyani fa aqulu. Ha, bismillahirrohmanirrohim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hallul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Demak, 2-chi iqtidoga, ya'ni ikkinchi gapning taqozosiga javob. U nima edi? Barcha ishlarda sahv va nisyon. Sahv
esdan chiqarish, nisyon ham esdan chiqarish. Lug'at ma'nosida ikkalasi murodif, sinonim so'zlar. Lekin ikkalasini ajratganlar ham bor ekan. Mana shunga o'xshagan narsalarda xavorimiz sadot, to'g'rilashlikka xavorim halol beruvchi narsalar haqida. Xo'p. Aytamanki deyaptilar. Uxtulifa fi ma'na kullin min as-sahm an-nisyani wa zakara az-zabidi fi sharh al-qamusi اقوالا عده واشار الحافظ في الفتح اول كتاب السهو الى الاختلاف ورده فقال وفرق بعضهم بين السهو والنسيان وليس بشيء خب سهو والنسيانni ma'nosi to'g'risida ixtilof qilingan ha ma'nosi har bir ma'nosi to'g'risida ikkalasidan chiqqan ma'nolar to'g'risida ixtilof qilingan Zabidi bu kishi İhyonun şərhini yazan adam. İhyonun şərhini yazan adam Əş'arilərdən, o şərhidə Əş'ari Maturidilərin ulamalarını sanagan bu kişi. Zabidi aytdılar ki, Şərhul Qamusda bir qancha qavullarını keltirgan ekanlar, zikr qilgan ekanlar. Hafiz Fatihda işarə qilgan ekanlar, yəni avvalı kitabı Sahu kitabı. Yəni Sayyid Sahu haqqında gəp getibdi özü bu yerdə. Sayyid Sahu kitabı boshida demak ishora qilgan ekanlar ixtiloflarga sahu bilan nisyonning orasida ixtiloflar bor deb ishora qilgan ekanlarda varaddahu va o'sha gapga nima qilganlar raddiy aytganlar yo'q kelishmayman degan ekanlar aytgan ekanlarki ba'zilar sahu bilan nisyonning orasini farqlashgan farqi bor deyishgan valaysa bi shay'in o'sh farq juda katta farq emas deyishgan ekan xo'p va alaykum assalom summa qala في مناسبة أخرى وهذا قول من فرق بينهما فقد تقدم رده كي شو مناسبة بلن كي رخته ينا برقب كي قند ايت كنكدلر كي بو قب سخو بلن نسيانين أرسنا أجرت كن أدملرني قب بونين رد ديسنا أول ده أتتم دي كنكدلر أما العيني في العمدة فقد مشى على التفرقة بينهما وكلامه جيد بناء على ما أعتقده أن العرب أجل من أن يسووا بين كلمتين كل التسوية دون أي فارق بينهما أما الحافظ فمشى على عدم التفرقة من حيث الاستعمال والواقع العملي والله خب بدر الدين عيني بكشة حنفيلردن محدث لردن بلمزة Hadis borasida kuchli shaxsiyatlardan. Bu kishi Umdatul Qori degan kitoblari bor. Umdada aytgan ekanlarki, nahu nisyon bilan sahvni orasida farq bor deb buni juda ajoyib chiroyli kalomni keltirganlar, ya'ni arablar. Men e'tiqod qilamanki, ya'ni bu kishi musannaf aytayaptilar. Men ham shunga ya'ni moyil bo'laman degan ma'noda arablar deb aytyaptilar bu yerda. O'zi umuman lug'atning qoidasi bor. Lug'atning asl qoida nima? Turlilik. Lug'atning shakli o'zgardimi? Ma'nosi o'zgarishligi kerak. Qandaydir ma'noda bir-biriga yaqinlik, bog'liqlik bo'lishi mumkin. Lug'atning asli uni turliligi. Qoida shu. Ha, shuni aytyaptilar. Ya'ni ikkita kalimani bir xil deb tenglashlik arablarning odati emas. Sahu deb alohida aytyaptimi, nisyon deb alohida aytyaptimi, buni bundan farqi bo'lish kerak. Hech qanaqa farqi yo'q deb bo'lmaydi. Ammo Hofiz Ibn Hajar rahimahulloh bu ma'noda o'rtalarida farq yo'q deganda nimani nazarda tutgan desa, iste'mol jihatidan. Il amali iste'mol jihatidan. Masalan, nahvni nisyonni sahuda, sahuni nisyon bobida ishlatib ketilaveradi amalda. Lug'at e'tibori bilan emas, istilohiy e'tibor bilan. Shu joyda lug'atni lug'aviy ma'no, urfiy ma'no, istilohiy ma'nosi bo'ladi lug'atlarni. Lug'aviy ma'no bilan urfiy ma'no va istilohiy ma'noni o'rtasida farqlar bor. Shuni ajratish kerak. Aynan shunga ishora qilyaptilar. Endi bularning o'rtasida farq yo'q deganda istilohiy ma'nosida farq yo'q deyapti Hofiz ibn Hajar. Ayni farqi bor deganda lug'aviy ma'nodagi farqlarga yoki urfiy ma'nolardagi farqlarga dalolat qilyapti. Buni qachon bizga nima foydasi bor desa, Alloh subhanahu va taoloning zoti sifatlari to'g'risida kelgan kalimalar bor-ku, yadulloh kelgan,
وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ bor. Bu oyatlardagi vajh kalimasini, yat kalimasini lug'aviy ma'no bilan Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Lug'aviy ma'no bilan nisbat berilsa, unda jism tashkil bo'lib qoladi va oqibat nima bo'ladi? Alloh subhanahu va taoloni ba'zi hashaviylarga o'xshab odamga o'xshatib qo'yiladi. Va oyatlardagi oyatlarda urdatut ta'vil deydi. Ta'vilga oriza bo'lgan, ya'ni ta'vil qilish ehtimoli bo'lgan, sog'lom ta'vilga imkon bo'lgan o'rinlarda ta'vil qilmasdan lug'at berish joiz emas deydi. Buni mutlaq hamma aytadi. Bugungi hashaviylarning ba'zisini eshitib qoldik, shu lug'atlarni tarjima qilishdi. Ash'ariy Maturidiylarga mutlaq tuhmati tarqatishyapti. Chunki urdatut ta'vil bor. Masalan, Alloh taolo Qur'onda va yabqa vajhu robbika zil jalali val ikrom dedi. Allohning vajhi boqiy qoladi dedi. Agar unga qo'l nisbat berilsa, agar unga lug'aviy ma'noda oyoq nisbat, boldir nisbat berilsa, yuzdan boshqa hammasi yo'q bo'lib ketadi degan ma'no kelib chiqadimi? Bu yerda nima chiqdi endi? Urdatut ta'vil keldi. Iloji yo'q. Iloji yo'q. Bu joyda aynan lug'aviy ma'no berib bo'lmaydi. Tushundingizmi? Biz bilishimiz kerak, lug'atlarda lug'atning o'zini ma'nosi bor, urfiy ishlatilayotgan ma'no bor, shar'iy istilohiy ma'nosi bor. Urdatut ta'vil nima? Urzatu ta'vil masalan oyatda masalan va yabqa vajhi robbika zul jalali val ikrom keldi. U oyatlarda ta'vil orizasi bor. To'g'ridan to'g'ri ma'no aytsangiz boshqa oyatni inkor qilib qo'yasiz. Unda o'sha ya'ni o'zi ash'ariylarda oyatlar borki, oyati karimalar, hadisi shariflarni hujjat sifatida qabul qilishlikda mutawotir sanat jihatidan mutawotir va ma'nosi qat'iy bo'lsa aqidaga olamiz deydi. Mana shu gap mutlaq hamma ittifoq qilgan bunga. Lekin ohotni aqidaga ola olmaymiz degani hujjat bo'lmaydi degani emas u. Ohotni aqidaga sobit ilmi yaqinga olmaymiz degani maksimum borsa vojibga dalolat qiladi degani. Faqat aqidaviy masalada olmaydi xolos. Ha, aqidadagi sobit bo'lgan, ya'ni ilmi yaqinni talab qilgan narsalarda ohot hujjat bo'la olmaydi. Chunki oyat bor. Inna zonna la yughni anil haqqi anilmi minalmi? Minal haqqi shay'a. Zon haqdan, ya'ni ilmi yaqindan bir narsani ifoda qila olmaydi. Zon deganda uni ya'ni mazmum zon bilan ifoda qilinmaydi. Zon ya'ni haqiqati 100%ga chiqmagan haqiqat. Bu muomalada ishlayveradi. Masalan, juda ko'p masalalarda zon bilan. Biz masalan, bayning foydali ekanligini nima bilan biz tasdiqlaymiz? Ilmi yaqin bilanmi, ilmi zon bilanmi? Ilmi zon bilan tasdiqlaymiz. Ilmi yaqin bilan tasdiqlasak, tijorat qilgan odam 100%da 100 hammasi foyda ko'rish kerak. 100%da 100 foyda ko'rmaydi. 80%i, 60%i foyda ko'radi. 30%, 40% zarar ko'radi. Zarar ko'rganlar aytsaki, nimaga u Alloh taolo halol qilgani men ziyon ko'ryapman desa, seni ya'ni iqtidorsizliging sababli deyiladi. Mana bu zon ustiga qurilgan. Lekin aqida masalalari bunaqa bo'lishi mumkin emas. Urdatut ta'vil shunaqa. Masalan, bir oyat keldi. Ash'ariylar, Maturidiylar aytadiki, ta'vilning musoadasi bo'lmasa, ya'ni ta'vilga zarurat tug'ilmasa, sobit qilamiz. Ha? Innas sam'a wal basara yoki bu boshqa oyatda, masalan, wa huwa as-sami'ul alim yoki wa huwa as-sami'ul basir. Sam' basir kalimasi va innaka taqdiru qudrat sifati Allohga nisbat beryapmiz. Wala aqdir. Bularda boshqa ma'no yo'q. Sobit qilamiz. Urzatut ta'vil yo'q bu yerda. Ha? Lekin yadullohi fawqa aydihim. Allohning yadi boshqalarning yadi ustida. Boshqa bir hadisda payg'ambar aleyhissalom meni qo'lim sizlarni qo'ling bilan dedilar, quvvat ma'nosida ishlatdilar. Bularda oyatda kelgan Allohning sifatini sobit qilamiz, lekin ta'vilida, ya'ni uni ma'no aytishligida jism sifatida ma'no aytmaymiz. Tushunyapsizmi? Bu kattaroq mavzu, yana aqida darslarida o'tamiz bu haqida. Xo'p. Vallohu alam deyapti. Demak, voqiya amaliy voqiyaga iste'molga ko'ra Hofiz ibn Hajar rahimahulloh farqi yo'q deyaptilar. Nisyon bilan sahvni. Xo'p, ketdik.
يدل على ذلك دلالة قوية روايات حديث ذي اليدين في كتب السنة كلها مع تبويبهم عليها بكتاب السهو وتبويب الفقهاء أيضا بسجود السهو واستدلالهم بهذه القصة، مع أن سؤال ذي اليدين كان بقوله أقصرت الصلاة أقصرت ها أقصرت الصلاة أقصرت الصلاة أم نسيت نسيت ما نسيت فقال صلى الله عليه وسلم لم تقصر ولم أنسى ولم أنسى. خب من أبو يعني أمدة القارينة شارخ أينينين قبلارة quvvatli ra ekanligini aytibdilar. Yadulla ala zalika aynini gaplariga eng kuchli quvvatli dalillardan biri zilyadayni hadisi bor. Zilyadayni hadisi payg'ambar alayhissalotu vasallam o'sha 4 rakatlik namozda 2 rakatda salom berib qo'yganlar. O'sha qo'lida ortiqchasi qo'li bor odammi? Shunga o'xshagan bir odam. Bu kitob sunnat kitoblarining hammasida Imom Muslimda ham kelgan bu rivoyat. Shu hadis rivoyat sahu bilan nisyonning farqi borligiga dalil deb shu rivoyatni keltirganlar va o'sha farqi borligiga fuqaholar kitobi sahu sahu kitobi deb farqlashlari va fuqaholar ya'ni muhaddislar kitobi sahu deb nomlashgan, fuqaholar sujudi sahu deb nomlashgan boblarini bu qissani dalillarida keltirishgan. Zulyadayni o'sha 2 rakatda salom berib qo'yganlari uchun savol bergan. Namoz qasr qilindimi yoki esingizdan chiqdimi? Deganda payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, namoz qasr qilinmadi, men esdan chiqarmadim dedilar. Sahu bo'ldi demak u. Namoz qasr ya'ni qasr qilinmadi, 4 rakatligini esdan chiqarib qo'yganim yo'qmi? Esimda turib 4 rakatligi. Faqat nima bo'ldi? Sahu bo'ldi. Mana bu joyda sajdai sahu qilganlar shu namozning davomida. Sajdai sahu qilganlarini esdan chiqarmadim deyaptilar. Ya'ni esdan chiqarishlik kalimasi bilan sajdai sahu alohida zikr qilinyapti. Demak, shuning dalili alohida degani bu. Xo'p. To'rt rakatligini esdan chiqarganim yo'q. To'rt rakat turibdi. Faqat sahv bo'pti degan ma'noda. Ha, valam ansa va sahvtu bo'lishi mumkin. Ha. Hozir biz ikki imom nimasi kerakligi dalil. Shuning qaysi biriga nima qilamiz? Aytdik-ku, bittalari lug'aviy ma'noda farqi bor uni deyapti, ikkinchilari amalda, iste'molda farqi yo'q uni deyapti. Iste'molda farqi yo'q deyapti Hofiz ibn Hajar. Ha? Xo'p. وامشي هنا مع قول الحافظ بعدم التفرقه بينهما لتعذر التزامها في النصوص النبويه بسبب دخول الروايه بالمعنى او في نصوص الصحابه والعلماء، وكان الحافظ رحمه الله مشى على عدم التفرقه بينهما للمعنى الذي ذكرته. خب امدى حافظ ابن حجر shu rivoyatni ko'rib turibdilar, biladilar. Masalan, biz ulamolar to'g'risida har doim nima qilishimiz kerak? Husnizon qilishimiz kerak. Bularni imom deb nomlashimizga sabab ularning diroyati hadislar borasida, shariatning matnlari borasida siz bilan biz tasavvur qilgan darajadan ancha keng. Mana bu hadis u odamga yetib bormadi degan gap ancha og'ir gap. Ularga yetib borganki, ular bugungi kungacha imom sifatida e'tirof qilinyapti. Bugun ikkita oyatni to'g'ri o'qiy olmaydigan odam Maturidiy adashgan devorishligi uni o'ta sayozligiga dalil shu. Shariatni yaxshi tushunmasligiga dalil. Islomni ulamolarining ya'ni haybatini to'g'ri tasavvur qilmasligiga dalil. Ulamolar to'g'risida, masalan, hozir shu hadis keldi. Hofiz ibn Hajar bu hadisni ko'rmaganmi? Ko'rgan. Qanday bir javob beramiz deyaptilar-da. Desa Hofiz ibn Hajar bu hadisni ko'rgan u hadisdagi lafzga emas. Uni ma'nan rivoyat qilingan rivoyatlardan deb bilgan u kishi. Shu joyda hadis istilohida rivoyatning ikki xil turi bor. Buni o'tgan bo'lsanglar takror, o'tmagan bo'lsanglar yangilik. Rivoyatlar lafzma lafz rivoyat qilinadi. Bu rivoyat o'sha shafaviy ham bo'ladi buni. Ikkinchi tartibi bor rivoyatlar
ma'no jihatdan rivoyat qilinadi. Roviy, eshitgan roviy hadisni eshitgandan keyin payg'ambar alayhissalom mana shu ma'noda gap aytganlar degan jumla bilan rivoyat qiladi. U ma'noni o'zi aytadi. Buni farqi bor. Ba'zi ulamolar hadisni ma'nan rivoyat qilish hammaga joiz emas deydi. Ma'nan hadisni ma'nosini rivoyat qilish bor-ku. Bizda ham aytib turib avkama qol deb qo'yiladi-ku. Mana shu avkama qol deyish uchun faqih bo'lish kerak dedi. Muhaddisi o'ziga kifoya emas. Faqat rivoyat sanatlarini biladigan odam hadisning diroyatini bilmasa ma'nan rivoyat qilishga haqqi yo'q. Ma'naviy hadisda lafzi o'zidan ma'nosi Rasululloh tomonidan. Ha, yo'q, ma'noni o'zi rivoyat qiladi. Lafzi ham o'ziniki bo'ladi, ma'no payg'ambar alayhissalomdan bo'lgan. Lekin bunda ba'zan fiqh o'zgarib ketishi mumkin-da. Ta'sir qiladi-da. Chunki payg'ambar alayhissalotu vasallamning din haqida gapirayotgan gaplari 100% nima? Vahiy. Vahiy u. Vahiyning jumlalarining e'tibori shuning uchun kerak. Bitta vav harfi bo'lmasa nima bo'lishi mumkin? Ancha narsa fiqh o'zgarib ketadi. Chunki payg'ambar alayhissalomning qavullari so'zlarini ustiga biz amal bino qilamiz. Hamma odamni gapi olinib tashlab ham yuborsa bo'laveradi. Bu zotniki olinadi degan gapda shunga ishora bor. Ha? Imom Molikning gaplari qabrga ishora qilib shu gapni gapirganlar-a? Hammaning gapi kullun yuqadu qawluhu aw yutrak illa sohibi hadihni qabr deganlar. Bu qabrni egasi hamiz gapi olinadi. Bu jumla rivoyatdan olinadi. Ma'no rivoyat qilinganini bilsa, endi uni Hofiz ibn Hajar bu ma'noda kuchli shaxsiyat. U kishi sahu bilan nisyon haqidagi hadislarni o'rtasidagi farqni ma'nan rivoyat qilgan hadislarga qo'shgani uchun bular laysa bir shay dedi yuqorida. Uncha farqi yo'q bularning. Aslida kirasi bitta demoqchilar. Tushundingizmi? Xo'p. Va ya'ni bi sababi dukhuli riwayati bil ma'na. A? Rivoyat ma'no bilan rivoyat qilinganlik kirib qolganligi sababidan bularni ya'ni o'rtasidagi farqni yo'q deyapti Hofiz ibn Hajar. Yoki sahobalarning va ulamolarning dalillari. U kishi ham ahli ilm bo'lgan uchun u kishi boshqa ulamolarning ijtihodiga yurmayaptilar. O'zlarining alohida gaplari bo'yapti. Xuddi Hofiz ibn Hajar rahimahulloh ya'ni o'sha yuqorida men aytayotgandek, ya'ni ma'no rivoyatini sababidan o'rtasidagi farqni yo'q deyaptilar. Xo'p. ومن أجل ما قدمتم من أقوال الأصوليين عن عصمة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام فإني أذكر ثلاثة أمثلة مما نصب فيها الذنب إلى نبي من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام ثم أجيب عنها بعون الله تعالى ليكون ذلك نبراسا في دراسة ما ينقل في هذا الصدد فأقول خب Musannif aytayaptilarki, Alloh muhofaza qilsin. Shuning uchun ham usuliylarning qavullaridan Nabiy sallallohu alayhi vasallamlarning ma'sumiyatlari to'g'risida, yuqorida keltirganimiz, ya'ni yuqorida keltirgan sabablarimizga ko'ra ularning ma'sumiyati to'g'risida men deyaptilar, payg'ambarlarga gunoh nisbat berilgan 3 misolni keltiraman, taqdim qilaman va ularga Allohning izni ila yordami ila javob beraman. Shu bizning, ya'ni bu darsni mana shu ya'ni sodatda, mana shu tariqada rivoyat qilingan, naql qilingan rivoyatlarga nibros bo'lsin. Ya'ni bu nima bo'lsin? Mayoq bo'lsin. Mayoq ma'nosida. Siz bilan bizga yo'l ko'rsatuvchi bir narsa bo'lsin shu javobimiz. Xo'p. Siz yuqorida vaqtdan savol bor. Endi biz olganimiz Hofiz ibn Hajarning qavli bo'ldimi? Ikkalasini olyapmiz biz. Hofiz ibn Hajar ma'no jihatidan farqi yo'q, amalda ikkalasi bir xil deyaptilar. Biz lug'aviy ma'noda farqi bor deyapmiz. Chunki lug'aviy ma'noda farqiga kelajakda ko'rsatadilar. Chunki Odam alayhissalotu vassalomga ba'zan nasiya kalimasi nisbat berilgan, ba'zan isyon kalimasi nisbat berilgan. Yasum keladi. Uni anaqasi ikkalasini biz ikkala ulamoning gapidan, ya'ni kengroq fikr olaveramiz. Xo'p. Allohu taolo fi qissati sayyidina Adam alayhi salatu vassalamu fi surati Taha sta'in bihi wa asa Adam rabbahu fa ghawa. Thumma istabahu rabb
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. وقال في الآية من سورة القصص في قصة سيدنا موسى عليه السلام مع القطبي: فوجزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مبين. Allah subhanahu wa ta'ala Adam alayhi salatu va salam otamiz haqlarida bir qissada Toha surasida zikr qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va aso adamu robbahu fagawa. Adam alayhi salatu va salam robbilariga isyon qildi degan lug'at. So'ngra Alloh taolo u kishini tanlab oldi. Summajtabahu robbuhu fataba alayhi u tavba sini qabul qildi va hada va uni hidoyat qildi. Boshqa sura qasosda 15-oyatda Musa alayhi salatu va salomning qibti bilan bo'lgan hodisalari zikr qilindi. Fa vakazahu Musa. Vakaza vakiz mushlab urish. Qo'lin jamlab aperkat solganda ya'ni. Mushlab urish faqada alayhi. U nima bo'ldi? Qazo qildi ya'ni. Qala hada min amali shayton. Aytdilarki bu shaytonning amali dedilar. Innahu aduwwum mudillum mubin. U adashtiruvchi, ochiq oydin dushmandir dedilar. Ha? Faqala azza va jalla fi surati al-an'am al-ayata fima hakahu an uslubi Ibrahim alayhi salatu wassalamu fi iqamatihi al-hujjata ala qawmihi. Iz qala 'anil kawkabi wa 'anil qamari wa 'anil shamsi. استعيذ بالله هذا ربي وكذلك قال تعالى في سورة الصفات الآية حكاية عنه إذ قال لقومه استعيذ بالله إني سقيم ثم قوله لهم كما في سورة الأنبياء الآية بل فعل كبيرهم فعله بل فعله كبيرهم هذا خب Alloh azza va jalla An'om surasida 76-oyatda aytadi. Ya'ni bu Ibrohim alayhi salatu va salam o'zlarining qavmlariga qarshi hujjat keltirarkanlar, Ibrohim alayhi salatu va salam yulduz, oy va quyoshga ishora qilib ularni ko'rsatib aytdilarki, "Hada robbi" dedilar. "Shu meni robbim" dedilar. Ha? Bu oyatda payg'ambardan bo'lyapti. Bu qanaqa degan savol tug'iladi. To'g'rimi? Xuddi shu singari Alloh subhanahu va taolo Soffat surasi 89-oyatda hikoya qilib, ya'ni o'sha zotdan o'z qavmlariga inni saqim dedilar. Hammasi bayramga chiqib ketayotganda men kasalman deb qoldilar. To'g'rimi? Ha? Aldash ma'nosi bo'ldi. Keladi. Aldashma bu yerda inni saqim bu yerda yolg'on degan ma'nosi bor-da, yolg'on e'tiqod qilish kerak yolg'onligiga. Ichingizda to'g'ri gapni qilib tashqariga gapirsangiz, narga odam yolg'on deb tushunsa ham, siz to'g'ri gap to'g'ri bo'laveradi. Shunaqa yolg'on ta'rifi bor. U alohida buni ta'riflari kelsa kerak. Xo'p, Anbiya surasi 63-oyatda yana shu voqea to'g'risida bal fa'alahu kabiruhum hada butlarni hammasini sindirib turib, katta butni qo'liga bolg'ani berib qo'yib, bu qildi shekilli, mana kattasi qildi. Sizlar so'rab ko'ringlar gapirsa deganlar davomida. Nima? Was'alu hum in kanu yantiqu. Shunaqa kelsa kerak u kamoqol. Xo'p. Demak, shu 3ta holat, 6ta holat keldi. Xo'p, keyingisi. Wa fi sunnati sahihati ma rawah Bukhari rahimahulloh va Muslimun rahimahulloh min hadisi Abi Hurayrata marfu'an va fihi lam yakzib Ibrohim alayhi salam qattu illa thalatha kadhibatin. قدم إبراهيم أرض جبار ومعه سارة وكانت أحسن الناس فقال لها إبراهيم إن هذا الجبار إن يعلم أنك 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 امرأتي يغلبني عليك فإن سألك فأخبريه أنك أختي فإنك أختي في الإسلام فإني لا أعلم في الأرض مسلما غيري وغيرك هذا لفظ مسلم خب سنت صحيحلارده هم kelgan ya'ni sahih sunnatlarda Imom Buxoriy va Muslim rahimahumullohlar Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan marfu holda zikr qilingan hadisda Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar Ibrohim alayhi salam hech qachon yolg'on gapirmagan illa 3ta yolg'oncha bor ha kadibat
kazabat ya'ni. So'ngra aytganlarki, Ibrohim alayhissalom Jabborning yeriga bordilar. Jabbor o'sha zolim. Zolim Misrga borganlar-a? U o'sha Namrud, o'sha paytdagi podshosida. O'zlari bilan birga Sora billaydi ayollari. Sora kanat ahsanan nas, juda go'zal edilar. U Jabbor iflos odam edi, ya'ni o'sha xotinparas edi. Shunaqa go'zal ayollarni qidirib yurardi. Shunda Ibrohim alayhissalom Soraga aytdilarki, mana bu Jabbor zolim dedilar. Agar seni mening ayolim ekanligingni bilib qolsa, meni o'ldiradi. Yag'lubuni degani meni qatl qiladi. Menga g'olib keladi deyapti. Lar. Agar sendan so'rab qolsa, san meni singlim ekanligingni ayt. Fa innaka ukhti fa innaki ukhti fil islam. Chunki sen islomdagi birodarimsan. O'zlari aqida e'tiqodlarida ayollarini islomdagi singlim deb ya'ni tasdiqlayaptilar. Aytayotgandan Jabbor zolim boshqacha tushunsin. Akasi bo'lsa indamaydi, eri bo'lsa o'ldiradi. Shuni anaqasida. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman g'ayri va g'ayraki. Sendan va mendan boshqa yer yuzida musulmon yo'q dedilar. Borgan joylarda zolimni olib kirishyapti. Bu Imom Muslimning lafzlari, Buxoriyning lafzlarida, Walazul Buxoriyi arsala al-Jabbaru. Boshqa kishi o'qisin, kim? Keyingisi. Ha, o'qing. Bismillahirrohmanirrohim. Walazul Buxoriyi arsala al-Jabbaru ilayhi an ya Ibrohimu man hadhihi allati ma'aka. Qala ukhti. Thumma raja'a ilayha fa qala la tukazzibani. حديثي فإني أخبرتهم أنك أختي وينظر صحيح البخاري وصحيح مسلم ها بخارينينج لفظلارده شو واقعية كلاده جبار ظالم يبارده يعني إبراهيم عليه السلام ايتكي اي إبراهيم من هذه التي معك سن بلن برگه ترگن عيال كم دده وكشتدلر كي سنگلم ددلر So'ngra o'sha Soraga qarab aytdilarki, "Meni gapimni yolg'onga chiqarib qo'yma", dedilar. "Men seni singlim deb unga aytib qo'ydim", dedilar. Buxoriy Muslimga qaralsin, deyaptilar. Xo'p. Endi javoblar. Voqiya misollar keltirdilar, javobini o'qiymiz. Wal javobu anna fi qissati sayyidina Adam alayhi salatu vassalam huwa anna Alloh ta'ala qala awwal al-qissati astaezu billah wa laqad ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما فإذا كان الله عز وجل هو يعتذر عن آدم بأنه نسي ويشهد بأنه لم يكن منه عزم عنه عزم على المعصية عزم على المعصية إنما كان منه الحرص على البقاء والخلد في الجنة. خوب جواب آدم عليه الصلاة والسلام قصلارجة جواب آدم عليه الصلاة والسلام وعصى آدم ربه فغوى كلد وش آياتك جواب الله سبحانه وتعالى قصنين أول ده قيدقلرنا اتكنده ولقد أهدنا إلى آدم من قبل bundan oldin Odam alayhissalomdan ahd olgan edik deyapti Alloh taolo. Fanasiya ahdni nima qildi? Esdan chiqardi. Walam najid lahu azma. Biz unda azm topmadik degani o'sha esdan chiqarishlik gunohi qasddan qilmagan edi. Fanasiyadan murod qasdmas degani. Unda biz qasddan qilganlik topmadik deyapti-da? Fa iza kana Alloh azza va jalla huwa la ya'tadiru. Agar chandiki Alloh subhanahu va taolo Odam alayhi salatu vasallamdan uzr topyapti. Nasiya dedi. Esdan chiqardi dedi. Va yashadu yo o'zi guvohlik berdiki, gunohga Odam alayhi salam qasd qilmagan edi. Azimatan qilmagan edi. Innama kana minhu Odam alayhi salamda sodir bo'lgan narsa nima edi? Al-hirsu alal baqa wal khult. Boqiylik abadiylikka bo'lgan hirs edi. Hamma insonda bor. Insonning yaratilishligida unga qo'shib yaratilgan narsa abadiylikka hirs. Siz quriyotgan uy, siz qilayotgan harakat, siz qilayotgan orzularni tashqaridan o'zingizga tikilib qarang, abadiy yashayman deb o'ylaysiz.
u qatdan kelgan? U bizda abadiy jannatga bo'lgan ishtiyoq borligidan. O'sha borligi uchun siz abadiylikka intilasiz. O'shaning uchun mantiqda gap bor. Nima uchun odam chanqaydi? Kim javob beradi? Nima uchun chanqaydi? Suv borligi uchun chanqaydi. Suv borki chanqaymiz. Jannat borki abadiylikka intilamiz. Tushunyapsizmi? Bizdagi ehtiyojlar qarshiligi borligi uchun ehtiyoj. Qarshiligimiz bo'lmasa ehtiyoj deyilmaydi. O'sha abadiylikka bo'lgan xirs va bu joyda Odam alayhissalom yaratilib, Allohni tanib, birinchi ko'zini ochganda alhamdulillah degan zot dunyoda Allohni nomiga qasam ichib yolg'on gapiradigan kimdir borligini bilmagan u kishi. Tushunyapsizmi? U kishi yolg'on gapirilishligi haqidagi tasavvurga ega bo'lmagan. Chunki yaratilganda bu narsa bo'lmagan. Sof bo'lgan odam alayhissalotu vassalomga shayton kelib abadiy qolasan, ye buni degan. Yolg'on gapirgan, qasam ichgan, non Alloh uchun nasihat qilyapman degan shayton. U odamni aldanishligi, ya'ni aldanishlik imkoniyati bo'lgan o'sha joyda. O'shaning uchun Alloh taolay aytayaptiki, falam najid lahu azma deyapti, u qasddan qilmadi deyapti. Tushunarlimi? Xo'p. Ha. وقد أقسم له ولزوجه حواء إبليس كما في الآية من سورة الأعراف على أنهما إن أكلا من الشجرة تم لهما ما يريدانه من ذلك وأنه ناصح لهما ولم يكونا يعلمان أحدا يحلف بالله كاذبا كما قال ابن عباس رضي الله عنهما فما أراد المعصية قصدا لها وهذا هو معنى ما في قوله تعالى من آية من سورة البقرة فأزلهما الشيطان عنها بس هذا أتكلم قبل هذا مثل كبتو جه خب أوقعهما الشيطان في الزلة وقد عرفوا الزلة بأنها استرسال الرجل من غير قصد خب بولد قنه دمك قنه خب ابلیس آدم علیه السلام و السلام یعنی ایال حوا آنمزلرگه و آدم علیه السلام گه قسم ایچگنه ده بو اعراف سورسنین 21 آیت ده اوچه قایده ایتلگن ایتگنه که بو شجردن mana bu daraxtdan yesanglar degan edi. Sizlar o'sha abadiylik, xult, boqiylikka ketasizlar. Shundan yesanglar degan edi. Keyin men sizlarga nasihat qiluvchiman, xolisman degan edi. Ko'p jinoyatlar xolisman deb boshlanadi o'zi. Ushunaqa degan edi shayton. Va bu ikkala zot yaratilganlardan beri Allohning nomini aytib qasam ichishlik mumkinligini tasavvur qilishmagandi. Bilishmas edi bunaqa narsalarni. Ibn Abbosning rivoyat hadis tafsirlarida kelgan ekanki, u kishi fama aradal ma'siyata qasdan laha, ular ma'siyatga qasddan kirishgani yo'q, ular iroda qilishgani yo'q. Va hada huwa ma'na ma fi qawlihi ta'ala min al-ayati min surati Baqara fa azallahuma ash-shaytanu anha. Alloh subhanahu va taoloning Baqara surasidagi 36-chi oyatda bizga bildirgani mana shu ma'noga dalolat qiladi. Shayton Odam va Havvoni oyoqlarini toydirdi, qoqiltirdi. Ay avqa'ahuma shayton fi zallati, ularni zallatga tushirdi. Qoqilishga tushirdi. Qoqiltirdi ya'ni. Qo'shib aytsak, vaqat arafu zallata, arrafu zallata deylik, ta'rif berdilar. Zallatga ulamolar ta'rif berishgan. Bi annaha istirsalur rajlu min g'ayri qasdin. Kishini maqsadsiz, ani qasddan bo'lmasdan yiqilishiga aytiladi. Yuqalu zallat rijlun tazillu. Oyoq qoqildi, yiqildi ya'ni. Qoqilib tushdi deganida. Va qila li zambi min g'ayri qasdin. Agar zallatni gunohga nisbat berilsa, g'ayri qasd bo'ladi. Qasddan qilinmagan gunoh bo'ladi. Zalla. Xo'p. Tashbihan bizallatir rijil, xuddi oyoqni qoqilishiga tashbihan aytilgan bo'ladi. Xo'p. Ataylab qoqib tushmadi. Qoqilib tushish ataylab bo'lmaydi. Xuddi shuni Rog'ib Isfahoniy
mufradotda keltirgan ekanlar. Va ala hada o'qing. Va ala hada fala ishkala avvala tawaqqufa avvala zanba vala ma'siyata va taqaddama nahvuhu nahvuhu fi kalamil allamatil mutri'i. Xo'p, safha 17 da ekan-a. Xo'p, mana shunga ko'ra yuqorida zallatni qoqilish dedikmi? A? G'oyri qasd dedikmi? Gunohga nisbat emas bu. Gunoh deb aytilganda ham u gunohni aynan istilohiy ma'nosi gunoh emas, qoqilishga nisbat aytiladi. Oyog'ini qoqilib tushishiga aytiladi. Demak, fala ishkal. Vola tawaqqufa. Bu yerda ishkal yo'q. Ya'ni mushkila yo'q, tushunarsiz gap yo'q. Bu yerda tawaqquf to'xtab turib, to'xtab qolish yo'q. Javobi aniq. Qasdsiz bo'lgan narsalar. Maqsad, ya'ni qasddan qilinmagan deyiladi. Demak, gunoh ham yo'q, ma'siyat ham yo'q bu ishda. Buni misoli 17-sahifada, bu kitobni 17-sahifasida Bahid Muti'ini gaplarini keltirgandik. Al-haqqu annal anbiya'a ma'sumun deb kelgan edi boshlarda. Payg'ambarlar haqiqiy gap shuki ma'sumdirlar, gunoh qilishmaydi. Alloh Muti'ini gapini keltirgandik. Xo'p. Babarti. Babarti anna Alloh taolo qassa alayna hadha at-tarafi min al-qissati. Tarfa. Li zikri isyani Adam alayhi salam bal li izhari al-ijtiba'i ba'da zalika. Fa kana minna khilafa zalika. Khilaf zalika. Annana nadhkuruha lil istidlali ala isyanihi alayhi salatu wassalam. Ha. Demak 20-sahifada ham kelgan ekan Alloma Bobartini kalomlarida Alloh subhanahu va taolo bu qissani bizga qissa jihatidan Odam alayhi salatu vassalomning gunohlarini zikr qilish uchun keltirmadi. Balki u zotni o'sha qoqilishlaridan keyin Alloh tanlagani, gunohdan tavba qilganliklarini, mujtabo zot ekanliklarini izhori uchun bizga bildirish uchun keltirdi o'zi aslida. Bizda xilof, annana nazkuruha lil istidla ala isyanihi. Buni Odam alayhi salomning gunohlariga dalil qiladiganlar qilganimizda xilof chiqadi. Tushunarlimi? Alayhi salatu vasallam ularda bunaqa gunoh emas. Chunki Alloh taolo o'zi u kishini ijtibo qilib fataba alayhi thumma hada deb turibdi. Tavba qildi, tavba qilgan odam attaibu minadh-dhanbi kaman la zambalahu, gunoh qilmagan odam o'zi asli. Alloh taolo u kishini oqlab turibdi-yu. O'zimizga eng yaqin otamizni misol uchun. Xatosini gapirish naqadar og'ir gap. Haqiqiy birinchi otamizni gapirish payg'ambar bo'lib turib, Alloh taolo oqlab turib, u kishini Alloh taolo mushrik otagaki va sohibuhuma fid dunya ma'rufa deb turibdi. Payg'ambar bo'lgan otamiz haqida gunoh qildi deyish odobga ham to'g'ri kelmaydi. Shariatga ham to'g'ri kelmaydi. Keyingi kishimiz o'qisin, kim? Mimmandari zakarahu huna annalloha ta'ala wasata mukhalafata Adam alayhi salam wasfayni wa wasafaha bizzallati fi qawlihi sa'ad billah fazallahuma ash-shaytanu wasafaha bil ma'siyati fi qawlihi sa'ad billah wa asa Adamu wa la tanaqudu fahiya zallatun fi haqiqatiha bi annahu lam yaqsudu al-ma'siyata وهي معصيه في صورتها لانه خالف امر ربه. خب مما ينبغي ذكره هنا mana shu joyda bir narsani aytib ketishimiz lozim. Alloh subhanahu va taolo Odam alayhi salatu vasallamning muxolif bo'lgan ishlarini ikki xil sifat bilan sifatladi. Odam alayhi salomga buyurilgan, ahd berilgan ishga muxolif ish qilib qo'ydilar-a? Xilof ish qilib qo'ydilar, buni ikki xil nomladi. Birinchisida zallat bilan nomladi. Fa azallahuma shayton. Shayton u kishini qoqiltirdi dedi. Boshqa bir joyda ma'siyat bilan zikr qildi. Va aso adam, odam isyon qildi, osiy bo'ldi degan ma'noda. Lekin bularni o'rtasida tanoqiz yo'q. Tanoqiz nima edi? Bir-biriga zidlik yo'q. Zidlik yo'q o'rtasida. Chunki fahiya isyon ya'ni o'zining haqiqatida zallatdir o'zi. Isyonning haqiqiy ma'nosi zallat. Li'annahu lam yaqsud al ma'siyata. Ma'siyatni qasd qilmaganligi uchun zamb, gunoh
kelimesi zallat manasını beradı. Agar günah kelimesi masiyatını kast kılsa günah uzun manasıdır. Günah kelimesi masiyatını kast kılmasından kılınsa onge nisbeten nima bu meydi? Günah bu meydi. Zallat buladı. Mesela şer'i istilahlar manage bina kılınadı. Lafzge mesleken kayda var. Misal için yolda bir pul türüptü. Onu özleştiriş için olsayız siz nima bolasız? Gasıb bolasız. Qaroqchi bo'lasiz. Lekin egasini topsam beraman deb olib, boshqalarga zoya qilmasin, egasiga beraman desangiz, omonatdor bo'lasiz. Ichkaridagi ma'noga ko'ra olish bir xil. Bir xil olyapsiz. Lekin ma'noga ko'ra sizdan so'ralsa, egasiga beraman degan ma'no bo'lsa, siz omonatdorsiz. O'zlashtiraman desangiz, siz g'osibsiz. Tushunyapsizmi? Xuddi shunchalik. Zam kalimasi qasd bilan bo'lsa, gunohga aytiladi. Qassiz bo'lsa nima bo'lar ekan? Zallatga aytilar ekan. Demak, va hiya ma'siyatun fi suratiha. Suratida ma'siyat, li'annahu xolafa amra robbihi. Chunki suratida Allohning ahdiga bergan ahdiga xilof qilindi. Ko'rinishda anaqa, lekin qass bo'lmaganligi uchun zallat deymiz. Ma'siyat aslida zallat. Xo'p. Va anna qissatu sayyidina Musa alayhi salatu va salam, fiha anna qibtiyan أراد استخدام إسرائيليين بالإجبار والإكراه والإسرائيلي يتأبى عليه فمر بهما موسى عليه السلام فاستغاث به الإسرائيلي فوكز موسى القبطية والوكز الضرب في جمع الكف فكان فيه موت القبطي من غير قصد من موسى لذلك فهو كزلة آدم أيضا وما كان كذلك فلا يعد معصية لا كبيرة ولا صغيرة. خب موسى عليه الصلاة والسلام نين قصتلرگه كلسك بنده قبطي اسرائيلي بوغن بني اسرائيلي بوغن آدمني مجبورلب يلكسيگه اتنني يكلب اشلت مخشيدي مجبورلب اسرائيلي باش تارتب ترگنه yo'q ko'tarmayman seni o'tiningni deb. Shunda Musa alayhissalom ikkalasini oldan o'tib qoldilar. Keyin Isroiliy Musa alayhissalomni haqiqat parvarliklarini bilardilar, millatga yon bosligini bilardilar. Ya'ni haqiqiy ma'noda mazlumiddi bani Isroil Misrda. Qibtiylarga qarshi istig'osa qildi, yordam so'radi. Ya'ni mazlumga yordam beribdilar. Ha. Shunda Musa alayhissalom fawakaza butta fa taqibiyya sifatda kelyapti lekin orada tortishuvlar bo'lgan. Sen to'xtat degan, u Navoiy u kishiga ham sakrab qolgan. Keyin ha, urib uni fawakaza mush bilan urib qibtini o'ldirib qo'ydilar. Vakiz o'sha qo'lini mush qilib urish ekan. Fakana fihi mautul qibtin min g'oyri qasdin min Musa lidalika. Musa alayhi salatu vasallamdan sodir bo'lgan ish uni o'ldirish uchun bo'lmagan. Qasddan urib o'ldirish maqsadi yo'q u kishida. Shuning uchun innahu min amali shayton dedilar. Innahu aduwwu mudillum mubin dedilar. Bu shaytonning amali bo'ldi. U shayton adashtiruvchi, haqiqiy dushman, ochiq-oydin dushman dedilar. Xuddi bu Odam alayhi salatu vasallamning qoqilishlari kabi bo'ldi. Qasddan bo'lmadi. Demak, shunaqa bo'lmadimi? Demak, shunday bo'lmadimi? Demak uni ma'siyat deb sanalmaydi, kabira ham deyilmaydi, uni sag'ira ham deyilmaydi. Ha. Wa yakunil akhul qari'ul karimu ala dhukrin wa la budda min kalamil 'alamati shaykh Bakhit rahimahullah alladhi taqaddama naqluhu bi tawlihi qariban safha falan falan. Qori birodarim, ya'ni birodar qori buni eshitayotgan birodarlarimiz lozimki alloma shunaqa o'rinlarda mana shu o'rinda Alloma Sheyx Bakhit Muti'i rahimahullohni 16-18 sahifada yaqinda o'tgan uzun naqlini zikrini ko'rib qo'yish kerak shunaqa paytda. O'sha paytda o'sha narsa hammasi shu gaplar haqida ketyapti. Xo'p. Amma yata'allaqu bi sayyidina Ibrohim al-Qalili alayhi salatu vassalam fa majmu'u ma fil ayatil karimati wa hadithi Abi Hurayrata alladhi في الصحيحين ست مؤاخذات في أربع كلمات قوله ثلاث مرات عن الكوكب وعن القمر وعن الشمس استعذ بالله هذا ربي
قوله لقومه استعذ بالله إني سقيم، وقوله لهم أيضا استعذ بالله بل فعله كبيرهم هذا، والرابعة قوله للجبار عن زوجته سيارة سارة إنها أختي مع أنها زوجته، وهي ليست في الحقيقة مؤاخذة وحاشا خليل الرحمن صلى الله عليه وسلم. Endi İbrahim Halilullah, Allah'ın halili bo'lgan zot. Halil Siddiq Sodiqdan ko'ra boshqachalar, ha? Sodiq do'st. Sodiq do'st. Halil seniki meniki yo'q bo'lgan bo'lsa halil bo'ladi. Ya'ni nimani so'rasa beraveradi. Siz uni cho'ntagi bilan buni cho'ntagi, uni joni bilan buni joni bir xil bo'lsa halil bo'ladi. Alloh subhanahu taolo Ibrohim alayhissalomdan nimani so'rasa yo'q demaganlar-da. Taraddud ham qilmaganlar. O'g'lingni so'y desa so'ygan zotda. O'shaning uchun Halil u kishi. Halil sifati mana shunaqa. Halil xosroq. Hamma halil bo'la olmaydi. Shuning uchun Abu Zar radhiyallohu anhu payg'ambarimizga Halilim derdilar. Nima so'rasangiz jonimni ham beraman degan zotda. Bu biroz chuqurroq. Halil alayhi salatu vasallamning qissalari to'g'risida u kishiga tegishli hodisalar oyati karimalarda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan sahih Muslim Buxoriyda kelgan hodisalarda 6 ta muohazat bor. Muohazat degani so'raladigan narsa, ha? Tutiladigan narsa. Nimaga bu ishni qildingiz deyish mumkin bo'lgan narsalar. 4 fi arba'a kalima, 4 ta kalimada. Xo'p, 3 tasi yulduz oy quyosh haqida aytganlar. Hada robbi, hada robbi, hada robbi deb 3 marta aytganlar, ha? 3-uncisida hada robbi, hada akbar deganlar. Ha? Xo'p, 3-tasiga ham hada robbi ishlatganlar deganlar, ha. Yana bitta gaplari qavmlariga inni saqim deganlar. O'zi inni saqim sizlar bilan borishim uchun hujjatim anaqa emas degani o'zi asli. Bunaqa ma'noni ham aytgan mufassirlar. Sizlar bilan sizlarni bayramiylarga borib butlarni nishonlashlik da meni dalilim kasal deganlar, ya'ni men dalilim kuchsiz meni degan ma'nosi ham bor. Uni keladi, buni ham sharhini keltiradilar. Xo'p, yana bal fa'alahu kabiruhum hada. Mana bu katta kattasi qildi shikillik. Bal fa'alahu kabiruhum hada. Lekin Kisoiy buni bal fa'alahu da to'xtaganlar. To'xtab o'qisalar bal fa'alahu man fa'ala bo'ladi. Buni kimdir qibtiyu kabiruhum hada kattasi manu bundan so'ranglar bo'ladi. Oyatni davomini o'qisa tushundingizmi? O'sha vaqflarda ham ma'no bor-da, Kisoiy to'xtashlikni aytgan. O'shanga bal fa'alahu man fa'alahu. Ha, kimdir qilgan bo'lsa qilgandir u, lekin kabiruhum hada kattasi manu ekan bundan so'rab ko'ringlarchi degan. In kanu yantiqun degandek. To'rtinchisi Jabborga, Jabobiraga Sora haqlaridagi aytgan gaplari innaha uxti ma'annahu zawjati. Ayollari bo'la turib singlim deganlari. Bu ham muohazalardan deb sanalsa-da va hiya laysat fil haqiqati muohazat. Haqiqat ma'noda u kishidan so'raladigan narsalar emas. Hasha. Bu ma'noda Halil Rahman, Rahmanning halili bo'lgan sallallohu alayhi va sallam poklar. Hasha, poklaydi o'zidan keyingini. Xo'p. وقد قال الحافظ في فتح جوابا عن الكلمة الأولى هذا ربي قالها على طريق الاحتجاج على قوله تنبيها على أن الذي يتغير لا يصلح للربوبية، وهذا قول الأكثر أنه قاله توبيخا لقوله أو لقومه أو تهكما بهم وهو المعتمد. خب Hofiz ibn Hajar Fathda mana shu gaplarga javob o'laroq birinchi kalima hada robbiga aytadilarki, Ibrohim alayhi salatu vasallam bu kalimani qavmlariga qarshi hujjat o'laroq gapirdilar. Hujjatlashish uchun. Masalan degan ma'noda. Masalan, bu yulduzlarni sizlar iloh deyapsizlar-a? Shumi iloh? Ha, mana shu ilohimiz aytgancha deyaptilar-da, ularning sig'inib turgan ilohlariga o'zlaridan javob o'laroq kunduz bo'lsa yo'qolib qolganda qani ilohiylar deyish uchun. Oyni ko'rsatib oy botib ketsa qani ilohiylar?
quyosh botib kelsa qani ilohiylar deyish uchun hujjat keltirish ma'nosida aytdilar. Qasdan uni men robbim deganlari yo'q. Tanbihan ala annallazi yataghayyar la yasluhu rububiyya. Holati o'zgarib turadigan narsa rububiyatga yaramaydi. Shuni bildirish uchun. Mana shu Maturidiylarning aqidasini oyat va mantiq asosida tasdiqlaydi. Alloh subhanahu va taoloda ko'chish, bir joydan ikkinchi joyga o'tish, nuzulda arsh xoli qolishligi, arshni egallaganda unga mumosa bo'lib turishligi, hammasi hashaviylarning gaplari. Bunga Maturidiylar raddiya berganda xuddi shu gapni gapirishgan. Alloh subhanahu va taoloning zoti sifatlarida tag'ayyur muhol hisoblanadi, joiz emas. Kim Allohning sifatlarida o'zgarish bo'lyapti desa kofir bo'ladi. O'shani isbotlash uchun Ibrohim alayhissalom hada robbi deyaptilarda o'zgarganda qani robbilar deyaptilar. Rob bo'lishlik uchun o'zgarmaslik kerak, o'lmaslik kerak, uxlamaslik kerak, kunduzi bo'lsa botib ketmaslik kerak, kechasi bo'lsa yo'qolib qolmaslik kerak. Zohir botinda turish kerak degan ma'noni hujjati uchun. Bu aksar mufassirlarning gapi annahu qalahu tawbihan liqawmihi va o'sha qavmlariga nisbatan tawbih ya'ni munozara ma'nosida. Mana shu robbilarimizlarmi? Qani robbilarimiz? Qani? Kecha kechqurun yulduzi robbimiz deb turdik-ku hammamiz. Qani robbimiz? Quyosh chiqqanda yo'qolib qoldi-ku degan tawbih tahakkuman shu. Va hiyal mu'tamadu mana shu eng quvvatli gap. Xo'p. Qala anil kalimati thalathi al-ukhra wa amma yutlaquhu al-kadhiba ala al-umuri thalathati fali kawnihi qala qawlan ya'taqiduhu as-sami'u kadhiban lakinnahu idha huqiqa lam yakun kadhiban. Li'annahu min babil معارض المحتملة للأمرين فليس بكذب محض خب keyingi kalimalar ya'ni yolg'onga o'xshab turgan kalimalar haqida ularni mutlaq yolg'onga 3ta ishda nisbat berish endi o'sha yolg'on gaplar qala qawlan ya'taqidu qusami kadiban eshitayotgan odam e'tiqod qilganda yolg'on bo'lishligi. Lekin agar yaxshilab uni tahqiq qilinsa, tagida yolg'on yo'q. Sizga yolg'on tuyuladi, mana menga yolg'on tuyuladi. Men bizga hozir bizda aytdim osonda. Endi Allohu akbar, Allohu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم Xo'p. Agar tahqiq qilinsa, unda yolg'on chiqmaydi. Chunki bu ta'riz bobidan ikkita ma'noga ehtimoli bor bobdan. Bir gapni gapiryapti, ikkita ma'noga ehtimoli bor. Ehtimolida qasd qilgan odam haqiqatni qasd qilyapti, tashqaridagan odam o'shani tushunishligi uchun. Valaysa bikazbin mahdin bu to'la to'kis 100% yolg'on emas bu.
He, o'zidan so'rasa, masalan, Ibrohim alayhissalom tanigan odam, siz buni singlim dediz, xotiningiz-ku desa, islomdagi singlim bu desa, bu qasd qilgan to'g'ri bo'lib chiqaveradi. Nariyoqdagi odam uni so'ramasa, o'zi o'shanga qarab musulmonchilikni muhomili, ya'ni mudofaasi uchun qilgan bo'ladi. Inni saqim deganlari, men kasalman deganlari yahtamilu ehtimolki an yakuna arada inni saqim. O'sha gap, ha? Men kasalman deganlar ay saasqamu yoki sausqimu. Kasal bo'laman tez kunda degani. Har qanday odam kasal bo'lishligini kelajakda bo'lishligiga ishora qilyaptilar. Chunki ismul fa'il yasta'milu bi ma'nal mustaqbal kathiran. Ko'pincha ism fa'il ishlatishdan ko'zlangan maqsad kelajakni aytilyapti. Hozir kasal emasman-ku, kelajakda inson kasal bo'ladi. Yoki o'lim ham kasallar bitta turi. Ha? Yoki yahtamilu annahu arada inni saqin bima quddira alayya min al-maut. Mana o'lim taqdir qilingan bir kasalmanman degan ma'noda ham tushunish mumkin ekan. Yoki saqimul hujjati alal-khuruj ma'akum. Mana uchinchisida biz aytgan gap bor ekan-a. Sizlar bilan birga chiqishlik uchun dalilim u kasal u, kuchsiz dalil bu degan ma'noda ekan. Xo'p. Keyingi kishi o'qsin. O'qing. Ha. Mufham. Aza qalahu tamhina al-istidlali ala anna al-asnam laysa bi-aliha wa qat'an liqawlihim fi qawlihim innaha taburru wa tanfa'u wa hadha al-istidlal yataharraru min shart al-muttasil wa li hadha ardufu qawlahu bal fa'alahu ardafa balada bal fa'alahu kabiruhum bi qawlihi fas'aluhum in kanu yantiqun qala ibn Qutayb ma'nahu in kanu yantiqun قد فعله كبيرهم هذا فالحاصل انه مشترط بقوله ان كان ينطق او انه اسند اليه ذلك لكونه السبب بولد خب خب بل فعله كبيرهم ابراهيم عليه الصلاه والسلام bayramga ketgan mushriklarni butxonasiga kirib butlarni hammasini pachag'in chiqardilar eng kattasiga tegmadilar Kim qaytib kelganlarida ular janjal to'polon qilishdi. Bizga bayramga bormagan bitta bola bordi. Kim? Yuqolilahu Ibrohim. Ibrohim degan bola bordi. Olib kelinglar deydi. Olib kelishganda "Sen qildingmi buni?" deganda, "Yo'q, buni kattasi qilgan bo'lsa kerak" deydi. Qo'lida balta turibdi. Shundan so'ranglar dedi. Mana shuni mufhamda aytgan ekanlar Qurtubiy. Ha? Bu tayyorgarlik, dalilga tayyorgarlik bu. Kattasi qildi degani dalillashyaptilar-ku ular bilan hujjatlashyaptilar. O'zlaridan bir gap chiqsa, ularni to'pikka tiqish uchun qiyaptilar. Bugun biz nima deb aytayapmiz? Shokizm deyapmiz. Shokizm ya'ni odamlarni shokka tushirish uchun qilyaptilar bu ishni. Ya'ni ularning butlari iloh emasligini o'zlaridan chiqqan gapga javob o'laroq aytayaptilar. O'zini og'zidan olyaptilar. Ya'ni mana bu qilgan deb kattasiga ko'rsatyaptilar. Shunda haligilar O qila olmaydi, sindira olmaydi desa, gapiryapti deyapsizlar, ya'ni bu xudo deb ibodat qilyapsizlar-ku. Chunki ular bu mana fas'alu hum in kanu yantiqun o'shanga kelyapti. Qat'an li qawlihim fi qawlihim. Ularning qavllarini o'zini qavli bilan kesish uchun aytdi. Innaha tadurru va tanfa'u deyshardi. Zarar beradi, foyda beradi deyishardi. Va hadal istidlal yataharraru an shartil muttasil. Va li hada ardafa qawlahu bal fa'alahu kabiruhum bi qawlihi fas'aluhum in kanu yantiqun. Shuning uchun bal fa'alahu kabiruhum na davomiga fas'aluhum in kanu yantiqun. U kattasi qilgan buni, so'rab ko'ringlar agar gapirsa deyaptilar. Shuni ustiga shuni mindiryaptilar. Demak, ularning o'zidan gap chiqarib, o'zlarining gapidan o'zlarining gapini sindirmoqchilar. Ibn Qutayba aytadiki, ma'nahu, bu gapning ma'nahu in kanu yantiqun faqat fa'alu kabiruhum hada. Agar kattalari, agar bu gapira olsaydi, demak mana bu qilgan bo'ladi. Sizlarga zarar foyda bersa, demak shu ishni bu ishni ham bu qilgan bo'ladi. Mana shunga o'xshagan narsa, masalan, dahriylarda har narsa o'z-o'zidan tasodif bo'lib qoldi degan tushuncha bo'lardi. Ha? Shunaqa tasodiflarda
o'z-o'zidan bo'lib qoldi degan e'tiqod sobit bo'lsa, unda birorta jinoyatga jazo berib bo'lmaydi. O'g'ri aytadiki, o'z-o'zidan o'g'irlanib qoldi deydi. Qotil aytadiki, o'z-o'zidan o'lib qoldi u deydi. Bu jinoyat deydi. Sen deydi, evolyutsiyaga qarshimisan deydi. Evolyutsiya nazariyasida o'z-o'zidan bo'ldi degan nazariya bor-ku deydi. Ha, xo'p. Bu jinoyat o'z-o'zidan bo'lib qoldi deydi. O'shnaqangi hujjatga hujjat qoyim qilish uchun bo'lyapti bu. Agar gapira olsa, shu sindirgan bo'ladi. O'zini butlarini sindirgan bo'ladi degan ma'noda. Xo'p. Qatga keldik? Falhasr annahu mushtaratun biqawlihi in kana yantiqun. Osha shartlash shart qilingan narsani xulosasida aytyaptilar-da. Agar gapira olsa, bular qilgan bo'ladi. Aw annahu asnada ilayhi zalika likawnihi sabab. Demak, sabab musabbabga ko'ra bo'lyapti. Ya'ni agar bu gapira olsa, demak bu iloh qilgan bo'ladi. Agar bu qilgan bo'lsa, bu gapira olish kerak, deyaptilar. Xo'p, kasoidan, xo'p. Kisoiyga kasoi. Annahu kana yaqif 'inda qawlihi bal fa'alahu ay fa'alahu man fa'alahu. Ka'ina man kana. Summa yabtadi'u kabirum hadha khabar mustaqil. Summa yaqul fas'aluhum ila akhirihi wa la yakhfa takallufuhu. Xo'p. Demak, Kisoiyning qorilarini anaqasana bu kishi, shayxlaridan. Kisoiy o'sha bal fa'alahu bal fa'ala da vaqf bor debdilar. Bal fa'ala deganda vaqf bo'lsa ma'no nima bo'ladi? Fa'alahu man fa'alaka in man kan. Kim qilgan bo'lsa qilgandir. Kim qilsa qildi. Hada kabiruhum. Mana bu kattasi. Alohida bu nima bo'ladi? Mubtado xabar mustaqil gap bo'ladi. Demak, kabiruhum hada bo'ladi. Mana bu kattasi. Keyin aytayaptilar fas'aluhum ila akhirihi in kanu yantiqun. Ashmash kattasi eng kattasi mana shu ekan-ku. Shundan so'raylikchi deyaptilar. Unda ham bir boshqacha ma'no chiqyapti. Xo'p, keyingisi. Qawluhu hadhihi ukhti yu'tadu takallufu ma bo'lsa. Bu joyda uning takallufi, ya'ni unga yuklatilgan narsaga javob bera olmasligi maxfiy emas o'zi. Tushunarlimi? Bali. Katta but deydilar. Masalan, butga yuklangan vazifa gapira olmasligi aniq, u maxfiy emas. Oshkor bo'lyapti. Xo'p. Hada uxti deganlari yu'tadaru anhu. U kishidan uzr deb qaraladi. Xo'p. Bi'anna muradahu annaha uxtuhu fil islami. Qala ibn Uqayl Aqil ibn atlaq inma atlaqa alayhi zalika likawnihi bi surati al-kazibi عند السامعي وعلى تقديره فلم يصدر ذلك من ابراهيم عليه السلام الا في حال شديده الخوف شده الخوف لعلو مقامه والا فالكذب المخض في مثل تلك المقامات يجوز وقد يجب لتحمل اخف الضررين ضررين ضررين دفع اعظمهم ما وأما تسميته إياه كذلك bo'ldi. Hozir. Hada uxti degan gaplari, o'zlarining ayollarini bu meni singlim degan gaplarini kelsak, u zotga ko'ra buni uzr sabab qilsa bo'ladi. Chunki u zotning singlim deganlari islomda singlim degan ma'noni ham ifoda qilyapti. Ibn Aql aytadilar-ki, agar innama atlaqa alayhi zalika likawnuhu bi suratil kadhibi inda samiya. Eshituvchining nazdida yolg'on deb ya'ni tushunilishga mutlaq ishlatilsa-da, buning taqdirida Ibrohim alayhissalotu vasallamdan bu yolg'on sodir bo'lmayapti. Bo'lsa-da, illa nima uchun bo'lyapti? Shiddatil xavf. Xatar bor. Sendan mendan boshqa musulmon yo'q. Hozir bizni o'ldirsa tugaydi islom degan ma'noda bor. Dinni himoyasi bor. Maqomi ulug'liklari uchun sababidan bu narsa u kishiga yolg'on deb nisbat berilmaydi. Joiz yolg'on hisoblanadi agar yolg'on deyilsa ham. Falkaz bulu mahdu fi misli tilkal maqomat yajuz. Mana bunaqangi maqomlarda yolg'on joiz. Ha, aslida ham agar yolg'on deb e'tibor qilinsa ham unaqa paytlarda joiz bo'ladi. Nimaga? Vaqad yajibu deyapti. Ba'zan vojib bo'ladi.
yolg'on gapirishlik vojib bo'ladi. Rost gapiraman, rostgo'yman deb o'lib ketishligi dinga zarar bo'lsa bo'lmaydi. Tushunarlimi? Nima uchun? Li tahammuli akhaffid dararayn. Ikkita zararning yengilini zimmaga olish vojib bo'ladi. Zarar haqida payg'ambar alayhi salatu vasallamdan la darara va la dirar degan hadis sabit bo'lgan. Abu Davudda bor. Ko'p sunnalarda ham keltirgan. Zarar islomda zarar ham yo'q, zarar berish ham yo'q, zararga qarshi zarar bilan javob berish ham yo'q. Bu hadisdan 6 ta qoida chiqqan. Ad-darara yuzal, birinchisi. Zarar jamiyatda bo'lsa uni ketqazish kerak. Jamiyat shuni harakatda bo'lish kerak. Nima zarar bor jamiyatda? Uni o'rganish kerak va uni daf qilishlik uchun harakat qilish kerak. Birinchisi. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Zarar qanday ketkaziladi desa, zarar o'zining misli bilan ketkazilmaydi. Bir zarar turibdi, bu zararni ketqizsangiz shunga o'xshagan zarar paydo bo'ladi. Nima qilasiz? Bu zararga tegmaysiz. Zararni ketqazsangiz 100% ketqazishlik aniq bo'lsa keyin harakat qilasiz. Bo'lmasa o'zingizdan o'zir chiqib olib, men jihod qilyapman, qurol qo'limga qurol ko'tarayapman deganlarni deyarli hammasi shariatdan bexabar odamlar. Shar'iy maqsad uchun amal qilayotgan odamlar bor. Niyati emas. Niyatim xolis degan uni qutqarmaydi. Shariatni bilish kerak. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan ketqazilmaydi. Qoida bu. Shariat jamiyatning manfaatini o'ylaydi. Yakka shaxslarni ham o'ylaydi, lekin jamiyatga zarar berish uchun yakka shaxslarga ixtiyor berib qo'ymaydi. Axofud dararayn, o'sha qoidalardan yana bittasi shu. Ikkita zarar turibdi, ikkalasiga majbursiz. Majbur bo'lmasangiz axofud dararayn bo'lmaydi. Bu mening ayolim desa, zarar bor. Nima bo'ladi? Ibrohim alayhisalom o'ldiradi. Ibrohim alayhisalom Allohga iymon keltirgan, olovga otilgan paytida hech kimga suyanmagan zot, lekin nima qilyaptilar? Siyosatga qarayaptilar. Jabobaraning ro'barosida aytayaptilarki, "Yo'q, bunga men haqni gapirishim kerak deb o'lib ketmasligim kerak" deyaptilar. Demak, axafud dararayn qoidasi ham bor. Tushundinglar-a? Ikkita zarardan bittasini yengilini olyaptilar. Ikkinchi zarar yengilroq, yolg'on gapirib chiqib ketish. Xo'p, qatga keldik. Daf'an li a'zamiha. Kichkinasini ko'tariladi, tahammul ortish bu zimmaga oladi, kattasidan ya'ni qutulish uchun. Endi bu o'rinlarda kazibot deb nomlanishligi hadis sharifda. Fala yuridi annaha tuzam. Malomat qilinadigan, ya'ni tanqid qilinadigan maqsad emas bu yerda. فإن الكذب وإن كان قبيحا مخلا أقمد إذا أقمد دوامنا لكنه قد يحصل في مواضعه وهذا منها انتهى كلام الحافظ حافظ ابن حجر نجاب لر تجاب شده اگر چي يلغان اتا قبيح işlerden سنلسة ده لكن بعضن بعض اورلارده güzel سنلسة اكتا آدمني yaraştırıp bu işlik için yolg'on gapirishlik go'zal yolg'onlardan. Chunki u bilan ikkita odam yarashib ketyapti. Urushda yolg'on bor. Yoki insonning joniga talofat bo'lish ehtimoli bo'lganda yolg'onga ruxsat bor. Bular go'zal yolg'onlar. Va hada minha. Mana bu Ibrohim alayhissalom aytgan gaplar o'sha go'zal yolg'onlardan. Shu yerda to'xtatamizmi? Nima savol bor? İlal melaikil mukarrabun degan oyat kelgan. Shunda istidrod degan kalima keldi. Nima degan? Istidrod. Aslida o'sha ikkita kalomni hali boshqa ma'noda ikkinchi ma'no ko'chim ma'nosida ekan. Balog'atning joyi shu joy bor ekan-da. Istidrod qanaqa ma'no? Istidrod o'zi lug'atda taraddudni anaqasida. Oyatni o'zini o'qing, qaysi oyat edi? İsa aleyhisselam nima qilinayotganda? Nimalar farishtalar Allohni İsa aleyhisselam nima dediki? Allohni qizi o'g'li deb aytdi. O'shanda pastroqda o'sha farishtalar qo'shladi. Tafsir ko'rish kerak ekanda. Tafsir bo'lsa ko'rsak aytamiz. Kel.
birovni haqqi masalasida o'sha haqdorni topa olmasa nomidan ihson qoradi. Endi shu haqdor nasroniy, yahudiy yoki dahriy bo'lsa nima qilinadi degan savol bor. Ya o'sha dahriy bilan muomala qilganda qilgan u uni mulki bunda qolib ketgan. Topib beradi iloji boricha, topib beradi. Bo'lmasa u uni mulki emasda, mulki bo'lmaganligi uchun merosxo'rni ham topa olmadi, o'zini ham topa olmadi, kimgadir berib yuboradi. O'zida qolmasligi uchun. Ya'ni xayriya yo'liga berib yuboradi, inshaalloh o'sha qiyomatda o'shani xayriya yo'liga berganligi, o'zini nafsoniyatga ishlamaganligi hujjat qoyim o'laroqda. Shunaqa. Ba'zi narsalarni Alloh bilmasligi ham mumkin. E'tiqod qilgan odam dindan chiqib qolmaydi. Chiqadi agar o'sha hech qanaqangi ta'vili bo'lmasa gapini. O'zi aniq shu gapni o'zidan so'raladi, o'z ta'vili bo'lmasa degan. Nimaga suyanib aytyapsan desa, ular mutazilalarda shunaqa aqida bor-da. Allohu qodirun ala kulli shay. Har narsani biluvchi zot. Qodir har narsaga degan zotdagi shay kalimasi mutazilalarda ya'ni g'oyri ma'dum narsaga shay deydi ular. G'oyri ma'dum ya'ni mavjud narsalarga shay deydi. Mavjud bo'lmasa shay bo'lmaydi u. Demak Alloh taolo mavjudni biladi, keyingisini bilmaydi degan e'tiqodi bor. Bu mana shu e'tiqod kufr. Alloh taolo ma'dumni ham, g'oyri ma'dumni ham, mumkinotni ham, g'oyri mumkinotni ham biladi. Allohning ilmida g'oyri ma'dum, ma'dum degan narsa yo'q. Alloh taolo har narsani qoyimni qoyim holatida qoyim deb biladi, o'tursa o'turgan holatda o'turgan deb biladi. Fiqh akbarda keladi-yu bu jumlalar. Bularning hammasi bizning aqidada u sobit. Alloh subhanahu va taoloni bilishligi, bilishlik masalasi agar nuqsonga nisbat berilsa kufr bo'ladi. Alloh taolo nuqsonlik zot emas. Bu narsa mutazililar aytgan do'stlarim, ahli sunnadan chiqishmi, aynan kufrmi? Bu jumla kufr. Mutazililarning ahli sunnadan chiqishligiga bir qancha sabablar bor. Usullarda bor, aqliyotda oldin qo'yishligi bor. Qizig'ligi bugun o'shani Yusuf Davron degani. Maturidiylarni tanqid qilganda Mutazililarning hujjatlarini hammasini Maturidiylarga ilova qilyapti. Ko'pchilik o'qimagan, dalillarni tagiga nisbiyat ma'nosida yetib bormagan, tushunmaydi. Arabcha o'qisa, u allomaga oxir zamon deb o'ylayveradi. Lekin u Mutazililarning dalillari, hujjatlari bilan Maturidiylar, Ash'ariylarni bitta safga qo'yyapti. Endi Imom Maturidiyning bir qancha kitoblari bor. Raddun alal mutazilati, raddun ala jahmiyati, raddun falon, raddun hamma raddiyalar qilib ketdi. U nimaga raddiya bergan mutazila bilan bir xil fikrlasa? O'sha aqlni mutazilalar hujjat degan, birinchi hujjat degan. Aqlga to'g'ri kelmasa? Hamma narsani aqlga tasavvur qilishgan. Tasavvur, ya'ni ismi zotlarda shunaqa qilishgan. Jahmiyalar mutlaq ibtol qilishgan. Mutazilalar hammasini ta'vil qilamiz degan. Biz nima deymiz? Alloh zikr qilganidek sobit deymiz. Lekin Allohga noloyiq bo'lgan, urzatut ta'viliga tegishli bo'lgan narsalarda sahih ta'vilni qilamiz. Sahih ta'villar bor. U ma'no qolib ketib, nuzulni tortib yotibdi odamlar. Nuzul agar lug'aviy ma'noda berilsa kofir bo'ladi odam. Xululni isbot qilyapgan bo'ladi. Xulul, borki xulul. Qarshi tarafda boshqa bir toifa bor, xululni isbot qilyapti. U gapni gapirsa kofir bo'ladi. Xulul Alloh subhanahu va taologa nisbatan noloyiq gap. Nuzul Alloh o'zi biladi. Hadisda keldimi? Keldi. O'sha keldi degan ma'noda, nuzul ma'nosidagi matnlarni o'qiyveramiz. Qanday desa, zoti bilan birinchi osmonga tushdi demaymiz. Zoti bilan degan mutlaqo rivoyati yo'q. Zoti bilan tushishi mumkin emas, o'zi yasagan, yaratgan narsani ichiga kirib olishligi. Joiz emas. Mana shu joyda Mutazilalardan ahli sunna ajraydi. Xashaviylardan shu joyda ajraydi. Ahli sunna Maturidiylar bu joyda kuchli quvvatga ega. Nuzulni inkor qilmaydi. Jahmiyalar nuzulni ham inkor qiladi. Sifatni ham inkor qiladi. Hammasini ta'vil tafsir qilib tashlashaveradi.
Biz nüzulni isbot qilamiz. Zoti bilan demaymiz. Chunki zoti bilan nuzuli zotiga noloyiq bo'lib qoladi. Mana shu istilohlarni bilmagan uchun boshini aylantiryapti-da. Ozgina o'tsa anaqa bo'ladi. Hozir xursand bo'lardik. Ahli sunnani matnlari, fikrlarini juda ko'p odam, ya'ni tushunyapti. O'sha hashaviylarga o'zlari rad deyapti odamlar. Alhamdulillah, bu yaxshi yutuq. Shunaqa savollardan telegram kelib qolyapti-da. O'zimiz do'stlar tashlayapti. Ular ham kelgan. Boy bir kunda bir marta, kambag'al 3 marta ko'radi. Alloh ko'rmaydi deyapti. Javobini topsang yozing deyapti tagiga. Endi bu topishmoqlar? Yo, shunaqa savol kelgan. Endi o'ylab qaragan odam, endi Alloh hamma narsani ko'radi deydi. Kema tortishib, nimaga bunaqa deyapsan? Bunaqa to'g'ralga boshqacha nima qilish mumkin, lekin sen nima demoqsan? Shu yerda ana javobini ayta olasam desam, ayta olaman deyapti. Nima desam, Alloh o'ziga o'xshaganini ko'rmadi deyapti. Yo, masalan, Alloh taoloning kalom sifati bor-a? Va kallamallohu Musa taklima. Bu oyat bor. Alloh taolo Musoga gapirdi. Gapirishlikni haqiqiy ekanligi uchun mastar bilan ta'kid keltirdi. Kallama taklima bilan keldi. To'g'rimi? Kallama bilan yatakallamuni farqi nimada? Vallohu taolo mutakallimun. Abu Hanifa mutakallimni qo'llaganlar. U kishi kalom ilmi bo'yicha mutaxassis bo'lganlar Abu Hanifa. Mutakallim degani kalom sifati qoyim bo'lgan zotga aytiladi. Mukallim bo'lsa, kalomni boshqaga eshittirsa mukallim bo'ladi. Tushundingizmi? Alloh taolo kalom sifatini Musa alayhi salatu vasallomning ehtiyojlariga ko'ra eshittirdi. Tushundingizmi? Shunaqa. Endi ba'zi oyatda wala yukallimuhumullohu yawmal qiyamati wala yuzakkihim walahum azabun alim. Bu oyatda nima deyapti? Wala yukallimuhumulloh deyapti. Alloh taolo gapirmaydi deyapti. Gaplashmaydi deyapti. O'zini kalomini eshittirmaydi. U oyat bilan bu oyatni jamlasak nima bo'ladi? Alloh taolo ba'zan gapirmaydi, ba'zan gapiradimi? Yo'q. Ikkinchisini ta'vili kerak bizga. Alloh taoloning kalom sifati qachon kalomni eshitadigan mahluqlar paydo bo'lganda paydo bo'lgan emas. Kalom sifatiga loyiq mavjudotdan oldin ham gapiradi. Alloh taolo gapirish sifatida qoyim bo'lgan zot. Ko'rmaydi degani o'sha ma'noda. O'ziga o'xshaganini ko'rmaydi degani ma'nosi u bitta majoz bu. Majoz ma'nosi. Lekin u topishmoqlar odamni zihnini charhlaymiz degan ma'noda, lekin bu narsalardan chuqur ketmaslik kerak. Ba'zi boshqa aqidasiga g'alat narsani keltirib qo'yish. Ha, o'shunaqa shubha keltirmaslik kerak. Yaxshi emas. Xo'p. Ustoz, Alloh taolaning sifatlaridan hozir gaplashdik. Zotiy sifatlaridan birortasini yo'qqa chiqarsa, oldin muattiri firqalari Alloh taolani eshitadi, ko'radi demaymiz, chunki mahluqotlarga o'xshab qoladi desa. Kofir bo'ladimi? Endi kofirlik o'sha hozir mana bilishiga nuqson yetqsa, agar Alloh taolani kofir bo'ladi. Agar ta'vil borku, ta'vil botil bo'lsa-da, oyatga suyansa, o'sha bilan kofir bo'lmaydi, o'sha gap bilan. Oyatga suyansa, hadisga suyanib aytayotgan bo'lsa, o'zini shaxsiy fikri bilan aytsa, shu shaxsiy fikri bilan men ishonmayman bunga. Allohning ko'zi ko'rishligiga ishonmayman desa, unda kofir bo'ladi. Lekin oyatga suyanib buzuq ta'vil qilsa, bid'atchi bo'ladi. Shuna. Nimada fiqh akbarda Abu Hanifa rahmatullohi alayhi iroda sifatini o'zini keltirar ekan, namunalar yuqori u iroda bilan mashhad bitta deydi. Endi Nasifiy hazratlari nimada matnni nimadan alohida aytib ketganlar. Sha'a bilan irodani. Muridda aytib ketganlar. Ikkalasi bundan ham bitta ma'noda yuramizda? Yo, ikkalasining farqi bor. Farqi bor. Lug'aviy ma'noda farqi bor. Ushata keltirganlar, Ali qori ham farqlarni keltirganlar. Ushani o'zida keltirilgandi. Keltirilgandi. Nasafiyda keltirganmiz kerak ehtimol. Yo, fiqh akbarda ham keltirgan. O'zida ham keltirib ketgandi. Allohga shukr. Men suhbatda aytib ketdim buni, iroda bilan mana shu ana farqi bor. Keltirilgandi. Yo, nimada mullali qori farqini keltirganlar. O'sha nimasi bizda bitta deymiz deylar. Endi ani matnda Abu Hanifa irodani o'zini keltirganlar. Nasafiy Alloh taolodan berganlar.
bitta iroda ketmayapti demoqchiman. Ikkalasi ham Qur'onda kelganda. Walau sha lahadakum ajma'in. Ha? Oma yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Bitta yuridillah kelgan. Boshqa joyda sha kelgan. O'rtasida farqi bor. Hop. Siz kichkina savol bor ustoz. Bismillah. Mana misol arab tilida har bitta so'zi o'zi fe'llarga chiqish qoidalari ne ham o'ziga yarasha ma'nosi ham misol buyruq ma'nodagi ma'noni bir xil bo'lgan taqdirda farq bo'ladi bir-biridan. Misol ibrib degan fe'l bilan ur degan. Endi bu shuna muhotibiga ur deb aytyapti-da. Endi liyabrib qilib g'oyib nisbatini berib ursin deb aytsa shu kuchlimi yoki ibrib degan kuchlimi? Bu ma'no Alloh demoqchisida. Yo'q, to'xta, bunaqa bo'lmadi. Alloh taologa Alloh meni o'tirganda misol ikki dunyoda baxtli qilgin deb Alloh taolo o'ziga qilgin deb aytibdi. Shu kuchli bir ma'no bo'ladimi yoki qilsinmi? Alloh bizga shu ikki dunyoda baxtli qilsin degan kuchli bo'ladimi? Endi bu holatga taqozoga ko'ra bo'ladi. Taqozoga ko'ra bo'ladi. Masalan, ba'zan inson o'zini gunohini kattaligini bilib xijolat qilsa, g'oyib sig'ada Alloh taolo bizni hidoyat qilsin desa kuchliroq bo'ladi. Lekin ne'mat olish masalasida Alloh taolodan mag'firat so'rash boshqa ma'noda to'g'ridan to'g'ri bo'lsa, unda bu holat kuchli bo'ladi. Lekin Alloh taolo bandalariga nisbatan, masalan, payg'ambar alayhi salatu vasallamga Baqara surasida roza oyatidan keyin keladi-yu. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa idha sa'alaka anni ibadi fa inni qarib. Payg'ambarimizga muxotob bu. Ha? Sizdan men haqimda bandalarim so'rasa fa inni qarib dedi-da oyat davomida nima dedi? Ujibu da'vata da'i idha da'an. Agar duo qiluvchi menga duo qilsa, ijobat qilaman deb nima dedi? Falyastajibuli dedi. Endi bu joyda sig'i o'zgardi. Muxotobdan g'oyibga o'zgardi. Payg'ambarimizga so'rasalar, men bandaga yaqinman deb Alloh taolo bu joyda anaqani o'zgartirdi. Sig'asini. Falyastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Shoyat irshod topsalar. Bunga o'xshagan bu holatga boradi-da. Holat taqozosiga ko'ra bo'ladi. O'zi iltifot degan narsa bor-ku balog'atda. Bu yerda iltifot bo'lyapti. Ya'ni payg'ambar alayhissalomga muxotob, jumlaning davomi nima bilan tugayapti? G'oyib bilan tugayapti. Buni iltifot deydi. Bu jumlaning ma'nosini kuchaytirish uchun. Duo ham shu. O'zi aslida o'sha holatingizga qarab inson gunohini ko'proq deb e'tirof qilsa, g'oyib sig'ada qilsa kuchliroq bo'ladi. O'zbek tilida ado aytyapti, tushungan sal odam ekan. Misol Alloh taologa ko'pchilik aytishyapti, bersin Alloh, misol hammamizni baxtli qilsin ikki dunyoda deb aytishadi. Shuni vositalik qilishdan ko'ra bergin deb aytish yaxshi emasmi? Kuchli bo'lmaydimi? Uni ham o'rni bor-da. Deyotganda keyin o'rni boradi uni. Yaxshi. Boshqa nima gap? سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجنبنا به وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رحمات سلامات بولينا حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي